Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlik ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids ochsangiz ichidan ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narxi ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari, salomatmisizlar, charchamayapsizlar. Kecha Chempionlar Ligasining 2 uchrashuvi bo'lib o'tdi. En to'g'risi seshanba oqshomida bo'lib o'tgan bitta uchrashuv, hattoki Napoli hamda Eintracht jamoalari o'rtasidagi uchrashuv bilan ham chorshanba kungi o'yinlarni qiyoslab bo'lmasdi. Lekin favqulodda kechagi o'yinlar shaxsan men uchun biroz bo'lsa ham kutilmagan natijalarni taqdim etdi. Ya'ni chorshanba oqshomida bo'lib o'tgan o'yinlarning natijasi keyingi uchrashuvning intrigasini bizga yuzaga keltirdi. Real hamda Liverpool bo'ladigan o'yinda, to'g'ri, Liverpool muxlislari ham, umuman futbolning ashaddiy ishqibozlari ham Liverpooldan nimadir kutishyapti. Buning uchun o'tgan videoda aytgandek, Real tashlab yuborishining hisobiga bo'ladi-da bo'lsa, lekin Real dastlabki daqiqalardan gol uchun o'ynasa, boshqa bo'lsa va bitta gol urib qo'yadigan bo'lsa, bo'ldi, tugaydi. Juda qiyin bo'ladi. Va Liverpool sport formasini tiklash kerak. Napoli hamda Eintracht jamoalari o'rtasidagi uchrashuv deyarli navbatchi uchrashuvga aylanyapti, chunki Napoli yutib keldi. Nargi tomonga borib yutib keldi. Penaltidan gol ura olmadi, yirik hisobda g'alaba qozonishi mumkin edi. Va kuchlar tafovuti, jiddiyligi ko'rinib turibdi. Ammo kechagi o'yinlar bizga bu javob o'yinlarining shiddatli o'tishini ta'minlab berdi. Manchester City jamoasi Leipzig jamoasi mehmoni bo'lar ekan, Pep Guardiola Chempionlar Ligasida qiladigan ishlarni boshladi. Chempionlar Ligasida nima qilardi bilasiz? U o'zi bilan o'zi urushib qoladi. O'zi bilan o'zi gaplashib qoladi. Kecha bizga taqdim etgan futboli aslida juda chiroyli bo'ldi. U futbol odamni ko'zini quvontirdi. Dastlabki bo'lim gapsiz bo'lishi mumkin emas. Leipzig nima qilarini bilmay qoldi. Rose jamoa bosh murabbiyi, Leipzig bosh murabbiyi faqat tanqid qildi. Ovozi kelib turdi. Unga ko'rsatma beryapti, bunga ko'rsatma. Manchester City yayrab o'ynadi. Yayrab o'ynadi, gapsiz bo'lishi mumkin emas va gol urdi. Gol ham chiroyli urdi. U yerda Mahrez gol kiritgan bo'lsa ham asosiy ishni Grealish bilan Ilkay Gündoğan qilib berdi. Grealish to'pni olib qo'ydi. Raqib futbolchisidan to'g'ri pressingda ishtirok etganligi uchun keyin esa Ilkay Gündoğan tovoni bilan ozgina tegdi, teginmadi. To'pni Mahrezni birga bir chiqib ketishini ta'minladi va Riyod chiroyli gol urib hisobni ochdi. Bo'ldi, bu yog'iga juda qiyin bo'ladi deb o'ylayotgan edim. Leipzigning holatini ko'ryapman boshqa. 2-chi bo'lim boshlandi. İkinci bölümün dastlabki daqiqalarda futbolchi almashtirdi. Rose reaksiya berishni boshladi. Saldanki 66-chi daqiqada Nkunku tushdi. Nkunku endi safga qaytayotganligi uchun tushdi, baribir kuch qo'shadigan futbolchi va 45-chi daqiqadan to 70-chi daqiqagacha shuning ichida Leipzig gol urib oldi. Germaniyalik futbolchilardagi shijoat ko'rindi. Shu 15 daqiqalikda jamoa 67% to'pga nazorat qildi. Topni olib qo'ydi. Manchester City'dan olib qo'ydi. City berib qo'ydi emas, olib qo'ydi. Biz o'ynaymiz dedi. Baribir maydonga tushirilgan yangi futbolchilar impuls qo'shdi va oxir oqibat qarab turibman, urush kerak o'z deyapman. Klass yetishmayapti deyapman. U bu, lekin kutilmagan holatda gol urgan bo'lishi mumkin. Burchak zarbasi juda oson uzatma va Guardiola Cristiano Ronaldo uslubida hammadan baland sakrab boshi bilan gol urdi, hamma joyda sarlavhalar chiqdi. Guardiolaga gol urdi deb bittasi menga yozibdi. Menga juda ham yoqdi. Hazil ma'nosida yozilgan, lekin umuman yoqqanligi Messi jahon chempionatida Guardiolaning narxini tushirib bergan bo'lsa, uning ustozi Guardiola narxini oshirib berdi, ya'ni joyiga chiqarib berdi. Lekin Guardiola birinchidan himoyada ham yaxshi o'ynadi, nisbatan boshqalarga qaraganda yaxshi o'ynayotgan edi va hujumda ham chiqib turib gol uryapti. Boshi bilan hammadan baland sakrab va Ederson kechagi uchrashuv, undan oldingi uchrashuvdagi darvozabonlar qovunni davom ettiray dedi shekilli, chunki unaqa chiqib bo'lmaydi. Xullas, 1-1 haqli zarba va bu yog'iga men Guardioladan javob kutib o'tiribman. Zaxira futbolchilariga qaradim.
zaxira futbolchilari safida o'yinni kuchaytirish mumkin bo'lgan futbolchilar bor. Tabii hattoki yosh iqtidorlar Alvarez tushishi mumkin edi, Foden tushishi mumkin edi. Yo'q, nol reaksiya va uchrashuvning oxirgi daqiqasigacha, soniyasigacha Guardiola asosiy tarkibni o'zgartirmadi. Men shunda hozir har xil versiya ketyapti. Guardiola aslida o'sha boshidagi o'yinga yigitlarni qaytarish uchun qildi deyshyapti. Bir keyin zaxiradagi futbolchilarni boshqalarga qaraganda yaxshiroq biladi. Shuning uchun zaxiradan hech kim qo'sha olmasdi, holat shunaqa deyshyapti. Uchinchi variant rahbariyatga go'yoki ishora beryaptiki, futbolchi olish kerak. Futbolchi olish kerak, o'yinni kuchaytiradigan futbolchi kerak menga. Hattoki oldingi o'yinlarda hali ikkinchi bo'limda qo'shadigan Grilish ham asosiy tarkibda tushgan edi. Kevin De Bruyne yo'q, bilasiz, u uchrashuvni o'tkazib yuborishi ma'lum edi o'yindan oldin. Keyin kim Mendy ketgan, yana Stones o'ynamaydi. Umuman zaxirada aslida Manchester City tarkibida o'yinni kuchaytiradigan yoki hech bo'lmasa o'rnini bosadigan futbolchilar bor edi. 2 ta yoki 3 ta bor edi. Guardiolaning ataylab qilgani yoki ataylab qilmagani yoki boshqa narsani tushuntirmoqchi bo'lgani bilmadim, u shaxsiy fikrim. Guardiola o'zi bilan o'zi urushni boshladi. Ya'ni qaysarligi tutib qoldi. Chempionlar Ligasida mana shunday qaysarlik bilan uchrashuvni o'tkazishga moyil mutaxassis. Va Holland asos tarkibda o'ynayotgan ekan, seni Chempionlar Ligasida yutish uchun olib kelganmiz. O'rtoq deyayotgandek oxirgi daqiqalargacha Hollandni ushladi misol uchun. Holland esa orqaga qaytayotganda to'pni qaytarib berish devor vazifasini bajarishda ishtirok etmasa, boshqa narsalarda Man City futbolchisi emasligi ma'lum bo'lyapti. Ya'ni qonida Manchester City oqmaydi, u boshqa jamoada. Misol Realda bo'lsa, hozir porlab ketar edi, unga vaziyatlar berishadi, boshqa qilishadi, striker bo'ladi. Liverpoolga o'tsa ham, hattoki hujum chizig'ida o'ynaydigan bo'lsa, unga boshqacharoq to'plar uzatib berishadi. Tottenhamga o'tsa, undan mazza qiladi, qarshi hujumlar u yerib ketadi. Man Unitedda menimcha eng zo'r variant Manchester United, Hollandga. Lekin Cityda u mana bu Citylashgan futbolning ichida begona ekanligi ma'lum bo'lyapti. Haligi badanga begona narsa tushib qoladi-ku, baribir operatsiya qilib o'tkazishadi-ku. Shunaqa operatsiya o'tkazishadi shekilli. Chempionlar Ligasida gol ham urar, javob uchrashuvda yondirib ham tashlar. Lekin umumiy kartinani aytayapman, hali-haligacha biz Hollandni Cityga moslashmaganini ko'ryapmiz. City ham Hollandga moslasha olmayapti. 1-1 uchrashuv tugadi, o'yinning oxirigacha hech narsa o'zgarmadi. Chunki Leipzig ham kurajni ushlab olgan edi, gol urdi, qo'ldan kelishini ko'rsatdi. O'yinda nazorat qilish boshlandi. Ikkinchi bo'limda 50-50 bo'ldi to'plar nazorat. Ya'ni teng futbol ko'rsata oldi. Man Cityda ozgina vaziyatlar bo'ldi. Keyin uchrashuvning so'nggi qo'shib berilgan daqiqalarida penalti deb hozir Angliya matbuoti janjal qilyapti. Himoyachining qo'liga to'p tekkani, lekin VAR ko'rmagani, qayta namoyish etilmagani tahlil qilinyapti. Aslida o'yindan keyin Guardiola men ko'rmadim vaziyatni dedi. Keyin oydinlik kiritib, men hakamdan so'ragan, hakam esa VAR uni ko'rib chiqqanligini aytgan. VARdagilar ko'rgan, hakam xato qilmaganini qayd etgan, bu yog'i bo'ldi. Vaziyat tugagan, VAR aralashmagan. Aslida to'p qo'lga tegadi, lekin uning qayerda turganligi bog'liq, ana shu traktovkalarni ko'proq tahlil qilishga men shuncha aralashmayman va so'nggi soniyalarda penalti berish xavfi jiddiyroq. 92-chi daqiqada jiddiyroq. Keyin kecha Manchester City ikkinchi bo'limda reaksiya bermaganligi uchun Guardiola o'yinni qutqarishga bo'lgan urinishini ko'rmaganligimiz uchun 1-1ga menimcha haqli. Ya'ni yutuq bilan chiqib ketsa sal adolatsizlik bo'lar, chunki Leipzig harakat qildi. Leipzig tenglashtirdi o'yinni. Leipzig kuchaytirdi. Leipzigga respekt. Manchester City endi uyida Etihadda terlashiga to'g'ri keladi. Jiddiy o'ynashiga to'g'ri keladi, do'stlar. Mana shunisi yaxshi bo'lyapti. Javob uchrashuvi juda ham muhimda. Javob uchrashuvi Man City Leipzig shunaqa muhim bo'ladi deb o'ylamagan edik. Keyingi o'yin Inter hamda Porto jamoalari o'rtasidagi bahs. Inter ikkinchi o'rinda olgan, shuning uchun uy o'yinini o'tkazdi. Birinchi bo'lib San Siro'da uchrashuvni ko'rdik Giuseppe Meazza'da va Porto yaxshigina chaqilmas yong'oq ekanligini ko'rsatib berdi. Umuman o'sha pressingni ham yaxshi qildi, himoyada ham yaxshi o'ynadi. Inter tarkibida Lukaku asta-sekin kirishib borayotganligini ko'rsatyapti. Ikkinchi uchrashuvda qatorasiga gol urdi. Birinchisi mal penaltidan 2 martalab tepib gol urgandir milliy chempionatda, lekin bunisida harakat qildi. Ya'ni
Inter'ga sekin-sekin qaytayotganligini ko'rsatyapti va kechroq emasmi bilmadim. O'zi ijaraga kelgan, ya'ni yaqinda ketishi mumkin. Endi moslashganda Inter'ni sotib olishga majbur qilar. Uchrashuvdagi yagona gol 86 daqiqada Lukaku tomonidan kiritildi. Undan oldin Otavio chiqib ketdi Portugaliya terma jamoasi vakili ikkinchi sariq kartochkani olganligi uchun 70 daqiqalarda o'yindan chiqdi va qolgan daqiqalarda o'zi holdan toyishadi 70 dan keyin o'zi faqatgina jismoniy holat belgilab beradi deyishadi-yu. Ana shu jismoniy holatda o'zi shunday ham yaxshigina ko'p yugurib qo'ygan Porto himoyasida muammolar ko'zga tashlanishni boshladi. O'shangacha zo'r o'ynayotgan edi. Va o'ylashimcha javob uchrashuvida ham Porto uyida Interga yaxshigina bosh og'riq bo'lib berishi mumkin. Va Interni hattoki chiqarib yuborsa ham ajablanmayman. Ya'ni 1-0 unaqa vahimali natija emas. Lekin Inter uchun foydali. Umuman Italiya A seriyasi klublariga rahmat deb qo'yamanki, Angliya klublari oldida ular bir go'zal manzara hosil qilishdi. 3 jamoa İtalya seriyasidan play-offda 9 ochko egasi bo'lyapti. Ya'ni g'alabaga 3 ochkodan beriladigan bo'lsa, Inter yutdi mana ko'rdingiz, Napoli endi ezib tashladi, Napoli yarim finalga ham chiqishi mumkin. Bu kechda Milan ham Tottenhamni mag'lub etdi. Angliya Premier Ligasi dunyoning eng zo'r chempionati deb ta'riflanadigan Angliya Premier Ligasida 4 jamoa play-offga chiqqan va barchasi muvaffaqiyatsizlikka uchradi. City'ni ham muvaffaqiyatsizlik deb baholaymiz, oldingilarni gapirmasa ham bo'ladi. Liverpool ana bu ahvolda uyida yutqazdi. Chelsea Borussiyaga borib turib yutqazdi va javob uchrashuvida ancha yana ter to'kishiga to'g'ri keladi, to'g'rimi? Tottenham Milanga yutqazdi, uyida o'ynaydi. Hali osilib turibdi-da. Hali teskari ham bo'lib ketishi mumkin. Masalan, Italiyadan bitta jamoa chiqishi va Angliyadan 3 jamoa chiqishi ham mumkin. Buni bilmaymiz hozir, lekin bugungi kun bilan taqlid qiladigan bo'lsak, Italiya seriyasi do'stlar Angliya Premier Ligasi kuchli qilyapti. Shunaqa. Endi Ispaniyada Madridning Real klubi qozi qatnashyapti. Shuning uchun haligi La Liga sharafi uchun o'ynash kerak va La Liganing boshqa bir grandi ayni paytda birinchi o'rinda borayotgan Barcelona jamoasi bugun tunda Old Traffordda Manchester United mehmoni bo'ladi. O'yin mening zimmam yuklatilgan, she'r ham yozib tashladim, bu Telegram kanaliga qo'ydim, hamma joyda aylanayotgan bo'lsa kerak. Manchester United hamda Barcelona hozir hamma 50 yillik deyapti. Men bu fikrga qo'shilaman chunki Pedri hamda Gavining ketgani Barcelonani albatta oldingi o'yinini ba'zi elementlarini yo'qotadi. Yo'qotadi, iloji yo'q. Barsa mas istalgan jamoada Pedri hamda Gavi kabi futbolchi bo'lsa va ular struktura futbolchisi qurishadi. Ular ko'proq to'p bilan muomala qilishadi. Ular orqali hujum boshlanadi. Gavi pressingda monster, Pedri ham biladi qanday harakat qilishni. Ular ko'proq yuguradigan futbolchilar. Ana shunday ikkita futbolchining birdaniga yo'q bo'lib qolayotgani albatta Barselonani oldingi imkoniyatini oz bo'lsa ham cheklaydi. Lekin Barselonaning boshqa qurollari bor. Va jamoa endi qanotlarga ko'proq ixtisoslashadi va qanotlardan ko'proq hujum tashkil etadi deb o'ylayman. Shu bois ham Man Unitedning qanot futbolchilariga, himoyachilariga oson bo'lmaydi bugun. Barcelona baribir to'pni olib qo'yadi deb o'ylayman. Barcelona baribir to'p nazoratini o'ziga olib turib, hujumlar tashkil etadi. Hujumlari ko'proq bo'lsa kerak, lekin qanotdan ko'proq bo'ladi va qanot futbolchilari hozir yaxshi formada. Dembele yo'q bo'lishi mumkin, lekin Rafinha zo'r formada, Ferran Torres o'tgan yil chempionatda nima qilib tashlaganligini ko'rdingiz, Kadis bilan u chap qanot o'ynashi mumkin. Shu markaz Busquetsning qaytganligi bir najot bo'lsa kerak hozir. Busquets hali o'zidan balandroq saklab yuborishiga to'g'ri keladi. Busquets, Kessie hamda De Jong markazda ko'proq ter to'kishlariga to'g'ri keladi. Chunki Barcelona chamas endi-yu, lekin De Jong hamda Busquets xavfli. Bittasi sekinroq, bittasi tezroq va bir-birini to'ldiradi. De Jong bilan Busquetsni aytayapman. Kessie esa buzuvchilik vazifalari bilan shug'ullanadi. Mana shu tomondan qanot futbolchilariga ko'proq ish yuklatiladi va qiziq tomoni endi bugun Araujo'ni qanotga qo'ymasa kerak. Xavi bir marta haligi bosgan xaskashini yana bosmasa kerak. Yana peshonaga kelib urilishi mumkin. Va Rashford chap qanotda o'ynayveradi. Kunde hamda Rashford o'rtasidagi to'qnashuv ko'rishimiz mumkin. Araujo baribir markazda o'ynash kerak deb o'ylayman. Chunki markaz ham xavfli. Manchester United markazidan ham ko'p kiradi va Werkhoz roza tanqid ostiga olinayotgan bo'lsa ham ishoning, bu uchrashuvda to'psiz juda ko'p harakat qiladi. Pressingda o'ynaydi, ikkinchi qavatda o'ynaydi. Va shu tomondan uslublar ancha bir-biriga
o'xshash holatda to'qnash kelishyapti. Oldingi yil unaqa emas edi. 2-2 bo'lgan dahshat o'yin edi. Va oldingi videoda aytganimdek, ushbu uchrashuv hamma ta'riflayotgan Chempionlar Ligasining ba'zi super uchrashuvlaridan bir chetga surib yuboradi va bizga finaldan oldingi finalni taqdim etadi. Kim yutqizsa ham vaqtida yutqazgan bo'ladi birinchidan. Milliy chempionatidagi ishlariga e'tibor qaratadi. Kim yutsa ham Yevropa Ligasining favoritiga aylanadi. Chunki u eng kuchli jamoalardan birida dog'da qolgan bo'ladi. Do'stlar, Sport kanalida soat 1:00 da hushtak chalinadi. Biz 10 ta kam birlarda chiqsak kerak. Uchrashamiz, ko'rishamiz va o'yin haqida mazza qilib suhbatlashamiz. Ko'rishguncha. Dasturimiz hamkori Hello Kids mahsulotlari. Uni yaxshi ko'rishim nimadan aytaymi? Hello Kids farzandlarimiz quvonchi. Hello Kids bolajonlarimizni bilimga chorlashning ajoyib uslubi. Shirinlik ismi, o'yinchoq o'ynamoqchimisiz? Unda keling, avval mana shu jurnalni o'qiymiz. Bolajonim deyish uchun ajoyib qo'llanma. Hello Kids o'qisangiz, ichidan ajoyib shirinliklar to'plami, turli xil o'yinchoqlar hamda bolajonlar uchun qiziqarli va foydali jurnal chiqadi. Narxi ham xalqchil, ko'zga yoqimli ishlangan. Hoziroq bolajonlaringizga Hello Kids sovg'alar to'plamini olib bering. Qolgan ma'lumotlarni pastda qoldiraman.